Aka, 9,5 ga bering. Aka, o'zi sotish niyati yo'q edi, endi kelibsiz, 10,5 ming bering, mayli. Bering 9,5 ga, chiroyli narx bo'ldi. 10,5 ming yomon bo'lmadi. Aka, mana bir pachka. Honda Aka, sutida shuncha halol. Bir pachkaga Bering olgan ashinga. 5 so'mga qaramang. Bering ashinga. Jamshid aka, bu narsa demaysizmi? Akramjon, uka yaxshi pul berdi. O'shanga loyiq tovar. Avvalo bu ham yaxshi kunlarga ishlatsin. Uka, rozi bo'lib ber. Sardor, u bu narsa de o'zing. Ber, uka, barakasini bersin, qolsa o'zimizga qoladi. To'ppa to'g'ri o'zimizda qolyapti. Xursandmisiz bir Xursandman. pachkaga? Bo'ldi, Yaxshi kunlarga mining. Barakasini bersin. Alloh olsin. Barakasini. Mana bir pachkaga manu toychoq baraka bo'ldi, akalar. Honda CBR 1000 LR, 2015-yil, yurgan kilometri 10 ming kilometr, sut. Mototsikl o'ta ham sut. Ukamizga qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mining, uka. Endi Akramjon aka, oxirgi gap, men bilan poy qilaman demang. Yana qilaman desangiz, mototsiklingizni olib ketaman aka, bo'ldimi? Yomon yomonidan keladi yaqinda. Pulni yaxshi kunlarga ishlatinglar. Bo'ldi. Barakasini Hammaga bersin. rahmat. Qulluq bo'lsin. Barakasini Rahmat bersin. hammaga. Yaxshi kunlarga mining, uka.